Assalomu alaykum, hurmatli telekanal Arkadir muxlislari, katta opalar, ukalar, akalar, singillar. Rahmat qo'llab-quvvatlab telefon qilganlaringga. Qo'limizdan kelgancha videolar chiqaryapmiz, qo'llab-quvvatlab, layklar bosishgan. Qo'limizdan kelsa maslahat beramiz. Ayamaymiz. Xo'p, so'ragan narsalarimizdan oddiy ishchilarimiz. Angolkalarimiz, nemislarimiz, chexlarimiz. Xo'p, prostoylarimiz 170 ming so'm. Angolkalar 400 mingdan, nemislar 500 mingdan. Albatta, neravushkalarimiz 250 mingdan juda. 250 mingdan juda.